Turibdimi? Zo'r, o'rtoq. Qo'lingdagi nima? Ha. O'zi, o'rtoq, uylanolman-ku. Hazillashyapsan, a? Yo'q, o'rtoq, sanga aytish esimdan chiqdi. Yo'q, biza va'da berganmiz, biza uylanmaymiz, biza faqat qizlar bilan gaplashamiz deganmiz -yu. Man xohlamayaptuvdim. Uydagilar majburlashdi. Aldama. Sani o'zing ham xohlagansan bu narsani. Уже katta bo'lib qoldik. Baribir san ham uylanasan, buni tushunish kerak. Kechgacha birga yurishlarimiz, mashinalarda sayr, futbol, PlayStation, kompyuter, birovlarni обсуждать qilishimiz, hammasini xotiningga alishdingmi? Ahmoq, nimaga shuni man uzoqliroq o'ylamadim? Yaxshiyam o'zi san bilan oxirigacha ketmanman. San hozir menga pichoq tiqding orqamga. Agar san bilan biznes boshlaganimda, biznes o'rtasida shunaqa qilib ketgan bo'larding. Man o'zimni kechira olmayman. Uni dugonasi ham bor. Instagram sani kuzatib yoqtirib qo'yibdi. Bo'pti, nomerini ber.